Asosan mahalladagi oqli ayollar harakati bo'yicha 15 tadan faollarimiz tashkil etish kerak. Bu faollarimizda barchasi davlat mukofotiga ega bo'lgan el yurt hurmatini qozongan o'sha mahallada og'ri e'tiborga ega xotin-qizlarimiz bo'lishi shartligi aytib o'tildi. Jamiyatda yangi ma'naviy makon yaratishda xotin-qizlarning faolligini qo'llab-quvvatlash, farzand tarbiyasi, oila ma'naviyatini yuksaltirishda jamoatchilikka eng avvalo yoshlarga tarbiyaviy ta'sir ko'rsata oladigan obro'-e'tiborli va katta hayotiy tajribaga ega bo'lgan faol tashabbuskor ayollarning o'rni beqiyos. Shu boisdan ham Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan oqila ayollar harakati tashkil etildi. Mahalla tizimidagi oqila ayollar harakatimizga 15 nafardan ayollarimiz o'sha harakatni boshlab yuborishdi. Bu ayollar 64 ta mahallalarimizda faoliyat ko'rsatishni boshlagan. Shahar miqyosida 30 nafar ayollarimiz, viloyat miqyosida 50 nafar ayollarimiz o'z faoliyatlarini boshlab yuborishdi. Shu xususida Qarshi shahar Chaqar mahallasida ham davra suhbati bo'lib o'tdi. Dastlab so'zga chiqqanlar esa bugungi kunga kelib yosh oilalarda bir qancha kelib chiqayotgan nizolarning ortishi, ajrimlarni oldini olish, ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalar bilan profilaktik suhbatlarni amalga oshirish bo'yicha nimalarga ahamiyat qaratish xususida aytib o'tdilar. Har bir mahallada yosh qizlarni turmushga tayyorlash, sog'lom muhitni shakllantirish, yosh oilalarni bir-biri bilan jipslashtirish, oila ajrimlarini oldini olish, yana takror aytaman, qizlarni turmushga tayyorlash kabi oldilarida turgan vazifalari bor. Farzand, ayniqsa qizlar tarbiyasi, oila, onalar ma'naviyatini yuksaltirish, oilalarda kitobxonlik mutolaa madaniyatini targ'ib etish, o'zaro mehr-oqibat va hamjihatlikni shakllantirish, oilalarning tarbiyaviy ta'lim salohiyatini mustahkamlashga ko'maklashish oqila ayollar harakatining asosiy vazifalaridan biridir. Albatta, oila tinch bo'lsa, jamiyat ham farovon bo'ladi.